Assalomu alaykum, qadrli podpischilar va kanalimiz mehmonlari. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga chipu stanok haqida qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz. Ya'ni ushbu chipu frezirovka stanogimiz asosan MDF, laminat, DVP, DSP, LHDF, ort stekloga ishlov beradi, ya'ni frezirovka qiladi. Ushbu stanogimiz BSC korxonasida ishlab chiqarilgan, ya'ni Rover A FT markadagi stanogimiz. Ushbu stanogimiz 2020-yil ishlab chiqarilib, 2020-yil yozida ishga tushirildi, ya'ni shu yerga olib kirildi. Xo'sh, mana bu ushbu stanog Italiyada ishlab chiqarilgan. Xo'sh, kelganiga xo'sh, deta 4 oy bo'ldi. Narxini 17,5 million rublga olishibdi. Olib kelib, o'rnatib, bir hafta ichida yurgizib berib ketishdi mana. Xo'sh, ushbu stanogimizga yana keladigan bo'lsak, где-то средний 100 kvadrat frezirovka qilyapti, ya'ni 8dan 8 gacha 11 soat ish vaqtida. Yana nima desa bo'ladi? Yana bu stanogimiz, ya'ni teshadi, faqat tepadan teshadi, ya'ni vertikalni. Keyin frezirovkasi, xo'sh, 2 magazini bor, ya'ni pastda magazini 16 ta freza tushadi, tepadagi magaziniga 8 ta freza tushadi. Bu 8 ta freza tushadigan joyi endi, ya'ni yaqinroq bo'lgani uchun tezroq frezani almashtiradi. 16 ta tushadigan joyiga lekin kam ishlaydigan frezani qo'ysa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni mana ushbu yerda mana o'zining stoli bor. Ushbu stolga kara olib kelib listni qo'yadi. Hatto qo'lingizni ham tegizdirmaysiz listga. Qo'ygandan keyin o'zi kerakli programmani tanlab, zadaniyani tanlab stanok tushunib bossa, o'zi avtomatik tortadi. Ya'ni mana vakuumli nimalari bor, dirijatorlari bor. Rolik orqali o'zi tortadi. Kerakli tochkasiga, ya'ni o'zining nolovoy tochkasi bor, o'shidan frezirovka qilishni boshlaydi. Ushbu stanogimizga shu format, listi formati, ya'ni razmer 280 ga 280 sm ga 1.7 sm dagi list qabul qilinadi, eng katta listimiz. Undan kattalari iloji yo'q, chunki stolga tushmaydi. Buna kichinalarni qabul qilaveradi, xohlagan razmeringizda qabul qilaveradi. Xo'sh, bu yerda o'sha qalinligi 0.4, ya'ni DVP dan undan dalishi semizligi где-то hozircha 24 yo'q, 38 qalinlikdagi stolishnichalarda frezirovka qilinyapti. Ya'ni u o'sha almazli frezani kattasini zakaz qilish kerak, chunki skol bo'lmasligi uchun. Shunaqa gaplar. Endi xo'sh, bir kundagi deta shu 100 kvadrat plus minus, ya'ni frezirovkaga qarab turib 100 kvadrat frezirovka qilyapti. Mana hozir chiqqan tayyor detallar. Hozir shu bu umuvalnik tashlangan nakladka yashig'i, ya'ni 22-lik laminatdan tayyorlanyapti. Nimalar bu? Mana bu yerda kompyuter. Bu yerda o'sha kerakli programmalarni izlab qo'yib ishni bajarilsa bo'ldi. Buni sxemasi ozgina chicha murakkabroq ekan. Ya'ni hozir tushunamiz, yurgizdiramiz, frezalar almashtiramiz, kerakli programmalarni topamiz, danniylarni o'zgartiramiz. Lekin programmani biz tuzganmiz, yani texnologlar tuzyapti, o'shalarning vazifasi ekan. Stanok yaxshi, ushbu 4 oy ichida biror marta buzilgani yo'q. Borgan sari ulganib, uni funksiyalari ko'payyapti, ya'ni juda ham ko'p funksiyasi bor ekan. Hozircha yaxshi ishlayapti. Sizga narxini aytdim, 17,5 million rublga olib kelib, o'rnashtirib, shu 2 hafta ichida 2 kun ulgatdi. Ya'ni programma tuzish texnologlarga bizga 1 kun ulgatdi ishlash jarayonini. Xudolasi yaxshi ishlayapti. Xo'sh, mana bu yerda mana vakuumi bor, ya'ni ishlaydigan 2 ta vakuumi. Mana birinchisi, mana ikkinchisi. Bu esa qanaqadir apparat, tushunmadim nima ekan, esimda yo'q. Xo'sh, mana bu yerga kara olib kelib pachkani qo'yadi MDF-da.
30'da geçe, 35'de geçe list topkin şimdi koysa bana bir jatlarda tortadı yani bana upor geçe tortu delşi yana üstüne tortu kırk yeterdi bu iş yana ne madde üstüne numan vakumda numanlarda var üstüne üstüne numanlarda madde ödüyorsa frezdansı bu olur bana bana bunisi işte 8 defa ile şubidanı esas ile şubidanı koyuyor bana bir ödüyorsa yurluğuz var. Açık olsun tamam. Yani bana. Abi sivurluğuzu. Abi galo, şu motor şu yerde şimdi freze. 8 tane freze. Abi yerdeyse 16 da çiğdiyen freze. Hazır bizge neydi de koyu gelmez yok. Bizge asasen çiğdiydi galo atırıp yani kalibrovka radyuslular yani petyorkalar propiloçkanı harfli radyuslar turibdi. Almazmi. Asosan bu stanokka almazni ishlatsalar juda yaxshi bo'ladi. Almazni zakazga yasatib turib, almazni freza ishlatilsa yaxshi bo'ladi. Lekin prostoylar tezda o'tmas o'qib qoladi, keyin chaqlash kerak, razmeri o'zgaradi chaqlangandan keyin. Hozir men sizlarga bitta listchini tortib, frezirovka qilish qilganini ko'rsatib beraman. Ya'ni ovozni o'chirib qo'yaman chunki juda ham shumishlaydi, ventilyatsiya bor, o'shani hisobiga. Do'stlar, videomiz ma'qul degan bo'lsa, like tugmachasini bosib, o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysangiz, keyingi chiqadigan foydali videolarimizdan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz. Qani bo'lmasam boshladik.